Azizlar, siz mening yurtim seli kanali, unda esa omon-omon ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Biz yana mehmonxonadan joy egalladik, chunki navbatdagi mehmonlarimiz bilan suhbatni boshlash arafasidamiz. Keling, ularni taklif qilaman. O'zbek davlat drama teatri aktrisasi, ham xonanda Zarifaxon Alimqulova, hamda ularni hamkasblari aktyor sozanda Nodir Bekmurodov. Kutib olamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kun xayrli bo'lsin. Xormanglar endi ijodkorlar. Salomat bo'ling. Nodir ekani ko'rdim, qo'llarida gitara bor ekan, bir qo'shiq ijro qilib keladilarmi deb. Men ham o'yladim, serenada bilan kirib kelisharmikan deb. Shunaqami? Lekin o'zi ham bo'ladi suhbat davomida. Bizda serenada bo'lmasa ham omon-omon haqida ashulamiz bor. Voy, eshitamizmi? Shundan boshlaymizmi? Omon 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 denglar, yoring sog'amon denglar. Omon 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 denglar, hijron qiynar yomon denglar. So'zni ozgina o'zgartirish kerak. Zo'r ko'rsatuv denglar. Qancha qo'shish kerak? Keyingi safar. Yaxshi, ko'z tegmasin. Ikkingiz ham teatrda o'z faoliyatingizni olib boryapsiz. Teatrda nima yangiliklar? Umuman olganda ijodda nimalar bilan bandsiz? Endi teatrda har doimgidek ijod qaynoq deydi-yu. O'zi yaqindagina 56-chi sezon ochilishi bo'ldi. Bizani bosh rejissyorimiz Olimjon Salimov sahnalashtirilgan Romeo Juletta spektakli bilan ochildi. Man nazarimda MyFive xodimlari ham bor edi adashmasam, albatta ko'pchilik tashrif buyurdi. Menimcha ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldirdi. Yaxshi asar ishlangan, yaxshi topilmalar bor juda ham. Hozir endi yangi spektakl olingan Xasis spektakl ustida hozir ish olib borilyapti. Yaqinda xudo xolisa taklif qilamiz. U Xasis spektaklida qaysi obrazda sizlar? Men Fraziniyaman. Yaxshimi, ijobiymi yoki salbiy? Menimcha salbiy. Yo'q. Menimcha salbiy. Na salbiy, na ijobiy deb bo'lmaydi. U hayotdagi u yerda sovchi deb berilgan pesada, lekin sovchi qanaqa o'zini foydasiga ishlarni hal qilib ketadigan insonlar bo'ladi, uddaburonlar. Aqlli odamlar. Aqlli. O'sha kirib o'sha yerdan quruq chiqib ketmaydigan insonlar bo'ladi. Shunaqa rolim. To'g'rirog'i meni o'zimga yoqdi u. Chunki xushchaqchaq. O'zingizga yaqinmi xarakteri? Shu obrazingizning xarakteri? Uddaburonligida. Ayol xonandalar sahnaga chiqayotgan paytida qandaydir hayajonlanibmi yoki shoshibmi? Oyoq o'sha kiyimini, ya'ni baland poshnali kiyimini bir poyi tushib qoladigan holatlar ham bo'ladi. Yoki poshnasi sinib qoladi, to'g'rimi? Zarifa opa, sizda shunaqa holat bo'lgan ekan-a? Yanglishmasam. Shuni oyoq kiyimingizni yechib, yana davom etib ketgan ekansiz. Ijro qilgan ekansiz. U endi studentlik davrimda bo'lgan. Studentlik davrimizdagi teatralni instituti. U paytda sahnasi juda zo'r sahna, unaqa sahna yo'q. Aylanma sahna edi o'quv binomizdagi. O'sha sahnani aylanadigan joyiga endi o'sha paytdagi urfga kirgan ana qiyqiru chiqiru deydi-yu, ana rum katavonli tufli kiygan bo'lganman. Trenddagi, modadagi. Ha, shunaqa. U endi mana bunaqa ingichka kiygan bilan tegi yassiroq bo'lgancha rosa joylashgan. Kirib qolgan o'sha joyga. O'sha yerga kirganman, qimirlamayman. Qimirlamay turib ashula etgan. Ashula tugaguncha, endi qo'shig'im tugaguncha meni xayolim unga ketgan, lekin tomoshabin menga qaragan sezilarsizmi? Bab yuzingiz o'zgaradi, o'zingizdagi holat. Qulaylik bo'ladi-yu. Sal nimadan chiqib ketishimga sal qolgan. Umuman qo'shiq esimdan chiqib ketib, nafaqat bu oyoq kiyimda emas, boshqa narsada ham bo'lgan, hozir aytsam kulasiz uni. U tuflida o'sha turganman, toki chiqing deyishadi men. Deyman xolos, uni qimirla olmayman, birovga qarab tufligim deya olmayman-ku, uni ilojsiz bo'lgan. Yo, keyin o'sha sahna pardasini yopishgan, men uchun o'zi umuman yopilmasdi u parda. Keyin tuflini sekin yechib olinmaydi yana. Qarang, joylashgan ekan. Qo'li uzun bo'lgan. Sekin tuflini yechib sahnada tufli qopishdi. Qop ketganmiz. Konsert oxirigacha olib chiqib ketganman. Biz bolalar uchun ertak spektakl qo'yib turdik. Men
qor qiz bo'lishim kerak edi. Qo'limda tilla uzugim bor edi. Shoshilishda taqinchoq bilan chiqib ketganman. Endi to'g'rirog'i tosh qimmat baho edi. Nima bo'ldi keyin? Tosh tushib qolgan. Ben gapim ketyapti. Fonogramma endi katta joy. Lekin ko'zingiz tosh qidiryapti. Ko'zim toshda, yonimda quyon. Opa, gapingiz ketyapti. Ey bolajonlar. Qimirlasin dedim amnaqa deyman. Vay! Tosh yo'q o'zingni qidiryapti. Men necha amnaqa bo'lgan? Ey bolajonlar, qor bobo. Shunaqa bo'lgan. Tosh. Tosh desam, Malika degan qizimni quyon. Opajon. Aqiyonlar yordam bermadi mi o'tishga? Ko'zing yerda bo'lsin iltimos. Bolajonlar, to'g'rimi? Chiqib olib hamma nima dedi sizga nima bo'ldi? Usigami ko'zi tushdi, qursin yo'q, qimmat bo'lmaydi, topilmagan. Topilmadimi? Topilmadimi? Hatto arsan tegida edi. Xayol ketardi, endi qayerda dediz? Borib kelaymi? Ishdan chiqib bir borib kelamizmi aylanib? Bo'ladi lekin yaxshi. Borishga arzirli narsa. Zarifa opa, hayotingizda bunaqa voqealar juda ham ko'p aslida. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham joningiz omon bo'lsin. Narsa topiladi. Albatta. Bilamiz, siz yirik tanlovlarning ishtirokchisi ham sizda. Sharq taronalari musiqa festivali ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Keling shu xususda gaplashsak. Qanday ijrolar bilan qatnashdingiz? Endi Sharq taronalarigacha aslida Ma'murjon Uzoqov ilgari shu ko'rik tanlovlar bo'lardi, maqom ko'rik tanlovlari. Unda ham ishtirok etganman. Rahmatli Dilnora Qodirjonova bilan hammamiz birgalikda men o'shanda 2-chi o'rinni olgandim. Dilnora opa 1-chi o'rinni olganlar. Undan keyin o'qishga kirishimga sabab respublika alla ko'rik tanlovi bo'ldi mana 2001-yilda. Keyin o'sha yillar davomida Sharq taronalari festivali ham orzu bo'lgan. Biz u yerda yakkaxon qo'shiq kuylashingiz ahamiyatsiz. U yerda salobati bor, o'ziga yarasha. Qanchadir davlat keladi. Siz o'sha yerda ikki qator bo'lsa ham qo'shig'ini aytishingiz, sizning ovozingizni o'sha yerda ko'pchilikning ichida jaranglashini o'zi boshqacha shukuh beradi. Men uchun shunaqa edi. Rahmatli joylar jannatdan bo'lsin, Bahodir Yo'ldoshev. Ustozimiz rejissyor dilar juda ham bir buyuk inson edilar. U kishi chaqirganlar Samarqand haqida qo'shig'im bor edi. Opa singillar serialida ketgan u qo'shiq. Shu qo'shiq bilan chaqirishdi, lekin keyinchalik endi nimadir sabablar bo'lib u qo'shiq olindi. Va men o'sha yerda mana bu Elmurod nimalar bor, maqom Furqatlar bor. Shular birgalikda hammamiz umumiy tarzda klassik qo'shiqlarimizni bir jamlanganini papuri qilib, hozirgi tilda aytganda papuri qilib aytib chiqqanmiz o'sha yerda. O'zingizni mualliflik qo'shiqlaringizga o'tamiz. Ijodiy hamkorlar bormi? Qanaqa qo'shiqlaringiz bor repertuaringizda? Shular haqida ham gapirib o'ting. Repertuarimda tabiiyki klassik qo'shiqlarni yaxshi ko'raman. Ularsiz iloji yo'q. Lekin albatta estrada yo'nalishida o'zimni mualliflik qo'shiqlarim bor. Milliy estrada yo'nalishida bor. Ko'proq Türk, Azerbaycan, Arap tillarida ham yaxshi ko'raman. Bilmadim, menga yaqin ichimga shunaqa narsa. Va oxiri yaqinda ijro etdim ikki xil tilda, ham tojikcha, meni repertuarimda yo'q edi. Ham tojikcha, ham o'shani o'zbekcha versiyasini kuyladim. Nasib bo'lsa bugun dasturimizda eshitamiz, a? Albatta. Endi muxlislarimizni ozgina ichlarini qizdirib qo'yaylik-da. Ha, albatta, xolisa. O'zi gitara chalishni bilasizmi? Men shu chertishni bilaman mana. Usul beraman. Boya aytdik teletomoshabinlarimizga. Nodir, mana bunaqa mana, mana bunaqa joyini to'g'risini aytaman. Men notni joylari bor, mana bir xil joy ushlab olaman. Bu yog'ini chertishim mumkin. Xohlagancha ayta olaman, bir narsalar aytaman. O'sha bir narsalar. Lekin bu Mamit qop ketadi shu. Sutday oqshom qo'ynada. Hey! Vasling umid azor seni intiq kutarman sahargacha men bedor istasang shu falakdan oyna olib beraman yulduzlardan bo'yningga majon taqib qo'yaman istasang shu falakdan oyna olib beraman yulduzlardan bo'yningga
gitara takıp koyalım. Mayıtım bitti dedi, kop gidemem. Yakşı. Çertişi bilemem, lakin şu nota ikiyken de ya o kolum kımırlaşkere ya bunisi. En kıyında uzgarış masuliyatı bu. Zarife abi, cüde kızık sohbet böyle yaptı. Lekin şahsen ben yine kuşuk içtiğim gibi yaptı. Fakat oturup mas. Turup. Oyna. Ana şunda imkaniyatını hazır sizge takdim etişedi. Avvalo teşrif üçün katta rahmat. Qiziqarli, mazmunli suhbat üçün alohida rahmat, teşekkür aytamiz. Umid qilamiz ki ijodingiz endi-endi gullayapti. Portlashlarni kutamiz. Esda qolarli obrazlarni yaratishingizni intizorlik bilan kutib qolamiz. Oilaviy xotirjamlik, sihat salomatlik hammangizga hamroh bo'lsin. Sizni sahnamizga taklif qilamiz. Taklif uchun sizlarga ham kattakon rahmat. To'g'rirog'i har gal har xil san'atkorlarni ko'rib turamiz omon-omon. Albatta tabiiyki ko'rishingiz mumkin bo'lgan ko'rsatuvlar bor. Ana o'sha sanoqli ko'rsatuvlarning biri omon-omon. Ishingizga omad tilayman. Har doim hammaga yaxshi kayfiyat ulashib va o'zingizlarni ham esdan chiqarmasdan bizga o'xshab salomatmisizlar deydigan yaxshi insonlar bilan mehmonlarimiz kelib tursin. Ko'rsatuvlarni olib borishingizga yangiliklar bo'lsa darhol kelavering. Eshigimiz siz uchun ochiq. Omon bo'ling. Rahmat. Demak, badiiy sahnamizda latofatli xonanda ham aktrisa Zarifa Alimqulova kuyladi. Marhamat. Yüreklerimiz dükkülleb urup dursun. İloy. Sevgiden, muhabbattan kuş olsun. Oğuzi kusteymasın. Rahmat. Rahmat, salamat bo'ling. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Yana sizni omon-omon ko'rsatuvda kutib qolamiz. Albatta. Hurmatli tomoshabinlar, mana shu daqiqada biz afsuski ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak. Sizlar bilan
xayrlashishimiz kerak. Yaxshilar bilan bo'lib, vaqt qanday o'z poyoniga yetib qolganini ham bilmay qolamiz. Umid qilamizki, bir soat vaqtingizni ajratib bizga siz ham afsuslanmadingiz. Agarda afsuslanmagan bo'lsangiz, ertangi dasturimizda ham tomosha qiling. Ertangisi ham bundan kam bo'lmaydi, juda zo'r bo'lishi aniq. Yana mening yurtim telekanalida yaxshi kayfiyatda, omon-omon va munavvar tonglarda ko'rishguncha, omon bo'ling. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.